Yo, lokatsiyaga kelsam, klient отмен qilib yubordi. Наличка urilganda pul ham yecholmadim, boru. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Aka, bitta parasho bering, yaxshi. 90 ming so'm. Mana aka. Maydam yo'q edi aka. Qanaqa qilib? Ishga endi chiquvdik-da aka. Hali pochin qilmagandik. Aka, isitki tomman, konditsioner yo'qmi? Konditsioner benzinda ishlaydi-da, ko'tarmaydi aka. Rozi bo'ling. Roziman. Eshikni sal sekinroq yoparsiz ham aka.